Hyundai evakuator sotiladi o'zgacha. Hozir ko'rasizlar, video davomida ko'rsatib o'tkazamiz. Bu yerda undan tashqari hamma mashinalar bor mana. Bunaqalar ham sotiladi. Bunaqa vishka so'raganlarga mana bunaqasidan, hammasidan bor. 2009 lekin buni yili. Shu yaqin o'rtada baylamay qo'yaradi, ha? Ha, mashinaga baylamay qo'yaradi. Mana qaranglar, Carnival detalab ketyapti. Hurmatli obunachilar, 2024-yilda ishlab chiqarilgan, aka. Hyundai Kasper akalar. Срочно sotiladi, narxini ham arzon qilib beriladi ekan. Hurmatli obunachilar, 2001-yilda ishlab chiqarilgan mana dehqonlar uyida turibmiz. Hyundai Mighty degan Samas var, lekin polni Isuzu'nun motorigacha qo'yilgan. Tanlashda adashmang. 10 yillik tajribaga ega bo'lgan Sog' savdo internet magazini siz uchun sifatli, tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Yuzdagi qora dog'lar, ajinlar, sepkillar, mioma, kista, immunitetning tushib ketishi, semizlik, sochlarni har taraganda to'kilishi hamda kam quvvatlilik kabi kasalliklarga duch kelishadi. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Hurmatli obunachilar, hozir to'g'risi aytaman, va'daldamiz. Hyundai evakuator sotiladi o'zgacha. Hozir ko'rasizlar, video davomida ko'rsatib o'tkazamiz. Shu boshqacha. Bu yerda undan tashqari hamma mashinalar bor mana. Bunaqalar ham sotiladi. Bunaqa vishka so'raganlarga mana bunaqasidan, hammasidan bor. Mana noodatiy. Hozir ko'rasizlar. 2009 lekin buni yili. Bu kiyamizni vazni ham 2 tonna 200 shunaqa atrofida bo'ladi akalar. Mana o'tirgan holatda ish bajaraverasiz. Sotiladi shu ham. Mana. Yo'q qo'yvardingiz. Bo'ldi. Tegmaymi hozir? Tegadi. Tegdi, aytmanmi? Nima qilyapti hozir? Ha, bu yog'ini ilyaptikan, ha? Mana akalar ildi uchi. Hop, ko'tardi oldini. Mana tagi. Oldu şu. Ketti şu bilan. Bunga birov boshqarish ham shart emas ekanda, ha? Uzoqqa borsa bo'ldi, portga. Yo'q, chiqmaydi. Aka hozir. Uzoqqa yursa baylab oladi. Ha, baylab oladi, ha? O'rtada yursa. Mana. Ya, yo'q lekin. Mana. Picha quvuqdan chiqib ketadi. Ya, baylamaydi. Shu yaqin o'rtada baylamay qo'yaradi, ha? Ha, mashinaga baylamay qo'yaradi. Mana qaranglar, Carnival detalab ketyapti. Maytadan boshqacha bo'ladi. Ha, bu yerda ham regulovka bor, ha? Ha. Mana qo'shimcha baloni bor mana. Yuk og'irroq bo'lsa, bunday qilib balandroq qilib ko'tarib olaveradi. Ha. Bunday qilib qo'shimcha salonni ichidan ham boshqarsa bo'ladi. Ha, bu yerdan ham boshqarsa bo'ladi, ha. Mana. Mana gele. Ha, keng. O, a yig'ishtirilganda o'tiraz aka, ha? Yig'ishtirib. Bu qayerga chiqib ketaveradi. A, bag'da qaytdanmi boshqarasiz bag'da? Mana bag'da boshqariladigan joy mana. Ha, regulovkalar bor bu yerda ham, ha? Ha, ana u tili aylanadigan bu yoqqa. Gap yo'q. Endi yopilishi hozir. Ana.
Bu qancha endi bu? 25 ming, ha? Narxi 25 ming. Ana uzun mashinaga ol. Qusishini ham ko'ring. Yuroq mashinaga kirish kerak bo'lsa. Aha. Ko'proq chiqarib oladi. Ha, ko'proq ham chiqadi ekan mana. Ha. Hozir chiqarmadikda to'g'rimi? Ana. Balonni qisadi-da endi bu, ha? Shu holatda balonni qisib qoladi ekan mana. Gap bo'lishi mumkin emas. Koreyskimi endi bu ham? Zavodskoymi bu? Zavodskoy ekan ekan. Zo'r aka, vabshe. Yili 9 aka, ha? 25 ming kami bor. Qanchalar atrofida bitib qoladi. Endi evakuatordan pul topaman deganlar yaxshi biladi bu. Qanaqa pul topsa bo'ladi, juda yaxshi biladi. Kelaversa endi ko'rishib, egasiga qarab nima qilib kelay. Muomalaga qarab kelishilaveradi. Kelishilaveradi. Bo'ldi, bu nechta tonnagacha tortadi endi aka? Bu eng kattasi mana shu karniva. Yengil mashina. 2 tonna 2,5 tonna. Ha, 2 tonnalar ham olaveradi. 2 tonna 2,5 tonnagacha bo'lgan. Hammasini tortaveradi, ha? Hammasi qo'shmalu. Je yuk og'irroq bo'lsa, shu litenka qo'yganini qo'shiladi u ham, ha? Ha. Qo'shilsa. Oldi ko'tarilib ketmayman axir? Yo'q, yo'q, oldi ko'tarilmasligi mana shu balonni qo'yganda. Qo'shimchasiga, ha? Qo'shimchasiga shuni qo'ygan. Gap yo'q, akalar. Telefon nomeri qaysi nomer endi bunga? 99 99lik 997 6860. Ertaga ro'yxatga ketaman, Telegram WhatsAppdan chiqishadi. Ha. 20 sentyabrdan keyin telefon qilishaveradi. Ungacha WhatsApp aloqada bo'lib turamiz, ha? Aloqada turamiz. Bo'lardi aka, aloqaga chiqishadi bo'lmasa. Hurmatli obunachilar, 2024-yilda ishlab chiqarilgan, aka. Hyundai Casper akalar. Срочно sotiladi, narxini ham arzon qilib beriladi ekan. 4000 km yurgan ekan mashina. Turbo motor, 2.2 motor aka, ha? 1 turbo. Ha, 1 turbomi? 1 turbo. Mana Porsche. Sizlar avtomat korobka, monitorigacha bor akalar. Bu elektromobil bas akalar. Bilmaganlarga aytib qo'yaylik, elektromobil bas, adashtirib qo'ymanglar. Spark o'xshab ochilgan orqalari ham, aka. Xadovoylari qanaqa aka bu? Yumshoqmi? Benzinda hozir bu. Mekapda propan qo'yib olsa ham bo'lar ekan. Balon o'zinikimi, radnoy? Balon boshqa qo'ygan. Borim boshqa. Mana motor akalar. Bu koreyskimi aka shunda? Koreyadan kelgan. Koreyadan kelgan. 4000 km bo'lsa yangi ekanda, ha? Nima benzinini 80 90 92 95 turboku bu, ha? Hali yangi mashina ekan, tozami? Yo, bor kraskasi. Kraskasi bor. Nech pul qilib beramiz aka buni? Buni oxiri 13 ming beramiz aka. Bo'larmi? Yechibcha kelishdonchi ham bormi? Naqd pul bo'lsa, naqd pul bo'lsa kelishdonchi ham bor. Bemalol kelaveradi. Dokumentlari joyida. Telefon nomeri aka bunga. Qanot bilan gap o'tkirasiz. Ha, orqa qanot bilan kapotida, ha? Shumka ham bo'lgan shekilda, ha? Ha, Koreyada bo'lgan xolos, ha bu. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 97. 97lik 590 10-11 2 metrdan havo suradi turbinaga, aka. Bo'ldi. Tak. Bu samotarimiz bo'lsami u? Datchik bo'lsami u? Bor bunda, aka. Hamma bor. Bunda ham bor, ha? Samotarimizni ham hammasi. Bes kluch dasturimasi ham bor ekan. Mana ko'ringlar. Ruligacha qizdi ekan, ha? Rulga sizlar ham sensor o'yidi, mana bitta ruzdan qo'yaman. Qani bitta ruzdirinchi. Mana 13 mingdan ham naqd pul borga tushib beraman deyapti akamiz. Menimcha bunaqasi bozorda ham yo'q, bozorda 15,5 ming deb turibdi aka bundan. Shunaqa atrofda, ha? Akamiz o'zi Koreyadan olib kelgan, qiziqqanlar bo'lsa telefon qilaverasizlar. Mana o'tash holati. Turbina motorli ekan akalar. Hurmatli obunachilar, 2001-yilda ishlab chiqarilgan mana dehqonlar uyida turibmiz. Hyundai Mighty degan Samas var, lekin polni Isuzu'nun motorigacha qo'yilgan. Ha, adashmasam. Hamma yo'q Isuzu'niki, to'g'rimi? Hamma yo'q Isuzu'niki. Bitta nimada ko'taradi. Samas var qilingan, to'kiladi. Chixollari bor, pulilari bor, orqasida spalnisi bor edan. Mana tepalarini ham ko'rishlaringiz mumkin, akalar. Mana. Holati.
Metan 2 ta? Ha, 2 ta 100 talik, 200 yuradi bemalol. Shunaqami? Bu ko'taradimi bu? Bir ko'raylik aka ko'tarishini ham. Mana ko'rinishlar akalar. Zadimuslarichi yaxshimi? Bo'ldi. Isuzu akalar. Ko'tarib yubordi shu mana. Mana ishkarlar. Hava qo'rqib boradi-ya. Bo'ldi. Nechta tondan bu nima qiladi aka? 8 tondan. Tushib ko'ring. O'zim qo'rqib ketdim. Yo'q, yo'q, 8 tondan to'kadi ekan akalar. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqinglar. Ha. Yomon qo'rqitdingiz aka. Mana ko'rinishlari. Bu o'zingiz yasaganmisiz aka buni? Motor bilan korobkasi Isuzu, qolgan joyi hamma yog'i o'ziniki, ha? Radnoy. Balonlar ham yangi qo'ygansan? Yangi oldilarmi? Qancha qilib beramiz aka? 17 dan tushib beramiz. Bularni ayting. Nech pul atrof? 15 shtir puli bor telefon qiladi. Kelishasiz. 15 bermagan. Ha, kelishasiz deyapman-ku, berasiz demayapman-ku. 15 ming puli bor keladi, mana ko'radi, ma'qul kelsa olib ketaveradi. To'g'rimi aka? Ha. A, u silindringiz ko'taramiz 7 tondan. Ha, u kamazniki. Ha, kamazdikimi u? Bo'ldi, telefon nomerchi aka bunga? 90lik. 787. 2777 raqamlariga chiqib o'rasizlar. Mana akalar sizlarga. Tayyor mashina. Uyda turgan mashina mana.